Yangerliklar istiqlol ayyomini katta yutuqlar bilan qarshi olmoqda. Barcha sohalarda salmoqli natijalarga erishildi. Yangir shahrida ta'lim tizimining barcha yo'nalishlari rivojlanishga yuz tutayapti. Oliy ta'limdagi yangiliklarning yorqin ifodasi misolida mavzuni davom ettiramiz. Shu vaqtga qadar Sirdaryo viloyatida Yagona Guliston davlat universiteti faoliyat olib borayotgan edi. Bu voha yoshlarning poytaxt Toshkent shahriga yoki bo'lmasam viloyatlarga borib kasb egallashiga to'g'ri kelayotgandi. Bugun oliy ta'limga berilgan e'tibor natijasi o'laroq hududda Toshkent kimyo texnologiya instituti Yangir filiali tashkil etildi. Hududlarni rivojlanishida bizni kadrlarga bo'lgan ehtiyojlarni qanday qilib qondirilishi. Xabaringiz bor, Sirdaryo viloyati respublika bo'yicha Toshkent shahriga eng yaqin viloyatlardan biri bo'lib hisoblanadi. Undan tashqari qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirib beradi. Ana endi hozirgi kunda sanoat zonasiga aylantirish masalalariga keng yo'l ochildi hamda bu borada amalga oshirilayotgan ishlardan sanab o'tish uchun mumkin investitsiyalarni jalb etilishi, investorlarni qanchalik ko'p investorlar jalb etilgandan kerak bo'lsa, hozirgi kunda katta-katta zavodlarni investorlarga berilishi hamda uni noldan qurilishini ta'kidlab o'tish kerak. Bu borada Sirdaryo hududida mana misol uchun o'sha kimyo zavodlarini qurilishi, o'sha kiper zavodlari bormi, xorijiy investorlarni bilan hamkorlikda qurilayotgan zavodlarni keltirishimiz mumkin. Bu borada ular bilan biz hamkorlik o'rnatganmiz. Hozirgi zavodni berayotgan taklifi bo'yicha bizga ularga 300 ta odam berishimiz kerak. Bizda bor yo'g'i 180 ta odam o'qiydi. 4-chi kursga ta'kidlangandek. Bularni eng asosiysi bu ish beruvchilar bilan hozir muhtaram prezidentimiz shunaqangi imkoniyatlarni yaratib berdilarki, ishlab chiqaruvchi tashkilot yoki o'sha sanoat zonalaridagi korxonalarni buyurtmasiga qarab turib biz mutaxassisdan tayinlashimiz kerak bo'ladi. Misol uchun keltiradigan bo'lsak, 10 ta energetika sohasini kimyo texnologiyalarda energetika sohasini biladigan 10 ta kerak deydi. Ularni buyurtmasiga qarab turib biz ularni shakllantirib talabalardan biladiganlarini qiziqishiga qarab turib olamiz. Mana misol uchun kimyo texnologiyalar sohasida o'qiyotgan talabalarimiz, mutaxassislarimiz hammasi qanaqa? Kimdir o'zini qiziqishi bo'yicha, misol uchun o'sha axborot kommunikatsiya texnologiyalariga qiziqadi, dasturlashga qiziqadiganlari bor. O'sha dasturlashi orqali o'sha kimyo sanoatida yuqori natijalarga erishishga harakat qilib o'zini takliflarini berayotgan talabalarimiz borki, ular asosida biz ularni shakllantirib bo'lyapmizki, u korxonalarda buyurtmasiga qarab turib biz tayinlashga taqsimotga bo'lganmiz. Har bir soha rivoji bevosita kadrlar salohiyati bilan belgilanadi. Mazkur filialni tashkil etishdan maqsad ham Yangir shahar hududida qurilishi rejalashtirilgan amiak va karbamet ishlab chiqarish katta zavodi uchun mutaxassislar tayyorlashdan iborat. Oliy dargohda bitta noorganik moddalar kimyoviy texnologiya fakulteti hamda ikkita kafedra faoliyat ko'rsatadi. Xorijiy investitsiyaga jalb etilgan korxonalarda til masalasi. Filialla stipendiyasini tashkil qilyapmizki, IELTS 6 olsin. Talabalarga biz motivatsiya qilib beryapmizki, ular xorijiy tilni o'zi o'rgansin. Ilmiy pedagoglarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha jamg'armadan beriladigan, budjetdan beriladigan mablag'lar masalasi bor. Eng asosiysi yana bir narsani ta'kidlash kerakki, butta shu yoshlarni jalb etib, ularni tarbiyalab, ularni shu ilmiy sohaga kirishini ta'minlashda bizdagi hozirgi laboratoriyalardan foydalanib, ularni kelajakdagi ilmiy ishlarini qo'llab-quvvatlasak, ana shundagina o'zgarish bo'ladi. Hozirgi kunda mana misol uchun Turkiyadan, Germaniya, Amerika Qo'shma Shtatlari hamda Rossiya mamlakatlari bilan o'zaro hamkorliklarni yo'lga qo'yilgan. Yangi o'quv yili uchun auditoriyalar shay holatga keltirilgan. Laboratoriya o'quv xonalariga so'nggi rusumdagi kompyuter va monitorlar o'rnatilgan bo'lib, dars sifatini oshirish ko'zda tutilgan. Zamonaviy laboratoriya jihozlari bilan jihozlangan. Bunda o'sha fanlar kesimida mutaxassislik bo'yicha 3 ta laboratoriya tashkil etilgan. Ya'ni yog'ma ishlab chiqarish texnologiyasi bo'yicha, keyin un ishlab chiqarish texnologiyasi bo'yicha, konserva ishlab chiqarish texnologiyasi bo'yicha laboratoriya jihozlari tashkil etilyapti. Bunda o'sha o'tiladigan mutaxassis fanlari bevosita o'sha laboratoriyalarda aynan fan dasturlariga mos ravishda olib borilyapti. Bunda mutaxassis o'qituvchilar jalb qilingan.
mutaxassis o'qituvchilar olib boradi. Bundan tashqari bitta bizda eksperimental laboratoriya tashkil etilyapti. Bunda o'sha doktorantlar, magistrlar endi tashkil etiladi. O'sha ilmiy ish olib boradigan professor o'qituvchilar ish olib borish uchun shakllantirilgan yangi o'quv yilida, demak o'sha laboratoriya xonalari tayyor holga keltirilgan. Yangi o'quv yilida talabalarga faqat nazariy emas, amaliy fanlar kesimida amaliy laboratoriya mashg'ulotlari ham olib boriladi. Bunda nafaqat nazariy, balkim o'sha mahsulotni ishlab chiqarilgan mahsulotni namunalarini oladi ular, o'rganadi. O'sha rivojlangan davlatlarda qanday laboratoriyalar tashkil etilgan bo'lsa, qanaqangi o'qitish jarayonlari amalga oshiriladigan bo'lsa, bizga ham xuddi shunday loyihalash usulida o'qitish, aynan o'sha olgan mana shu gün olgan darsini erta amaliyotga joriy qiladigan darajada o'qitish ishlari amalga oshiriladi. Filialda talabalarning zamon talabi darajasi o'zlari tanlagan kasbni egallashlari uchun barcha sharoitlar muhayyo. E'tibor qulayliklar negizida isoqatlarning natijasi mujassamdir. Ha, yangi imkoniyatlar shahri. Bugun faqatgina insonlardan harakat, hayotimizga tatbiq etilayotgan islohotlardan samarali foydalanish talab etilmoqda. Barcha sohalarni rivojlantirish uchun sharoit bor. Avvallari sirdaryoliklar sihatgohlarga dam olish uchun Jizzax viloyati yoki vodiyga borishar edi. Bugun esa mazkur viloyat fuqarolari yangi sanatoriyasiga kelib davolanmoqda. Bu tibbiyot tizimiga berilgan e'tibor inson qadrini ulug'lashning bir ko'rinishi. Davolanish juda yaxshi bo'lyapti. Doktorlari yaxshi qarayapti. Avokatlari yaxshi. Haqiqatan yangi shahri oldin bir chel zonasi edi. Hozir shahar tipiga aylangan, rayonlar shahar ko'rinishiga aylangan. Haqiqatan mana yangi binolar, yangi bolnitsalar, yangi uylar qurilgan. Jizzaxdan, Toshkentdan, Samarqanddan, Qashqadaryodan hamma mehmonlar kelib, xursand bo'lib, davolanib ketyapti. Davlatimiz rahbari Sirdaryo viloyatiga tashrifi chog'ida Yangi yer shahridagi urush va mehnat faxriylari kasalxonasini mukammal ta'mirlab, yirik salomatlik maskaniga aylantirish taklifini bergan edi. Shunga ko'ra 5 qavatli shifo maskani innovatsion texnologiyalar asosida O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi tomonidan qayta qurilib, foydalanishga topshirildi. Sanatoriyamiz hudud jihatdan 32,5 gektar tashkil qiladi. O'ziga xos iqlimi, tabiati, qolaversa mana qurilgan binolarimiz shu dunyo talablariga javob beradigan darajada xonalarimiz, qolaversa mana davolash bo'limimizdagi tibbiy asbob-uskunalarimiz hammasi shu oxirgi davr talabiga javob beradigan texnologiya asosida olib kelib o'rnatilgan. Hozirgi kunda mana nafaqat bu Sirdaryo viloyati, qolaversa butun respublikamiz bundan tashqari mana rivojlantirish maqsadida mana qo'shni davlatlardan ham o'sha dam oluvchilar oqimi ko'payib bormoqda kundan kunga. Hozirgi kunda mana sanatoriyamiz deyarli to'liq faoliyat yurityapti. Sanatoriyamiz asosan kardiologik, nevrologik, tayanch harakat, urologik, ginekologik kasalliklar uchun ixtisoslashtirilgan. Shu yangicha davolash usullarini tashkil qilganmiz. Bundan tashqari mana hududimizda archa daraxtlaridan chiqadigan efirlar, bu ham dam oluvchilarga nafas yo'llari kasalliklariga, allergik kasalliklarga juda ham o'z samarasini bermoqda. 84 milliard so'm mablag' hisobiga qad ko'targan shifo maskani qurilish uslubi jihatidan dunyoga mashhur xorijiy sanator kurort muassasalaridan qolishmaydi. Barcha qulayliklarni o'zida qamrab olgan maskanda 30 ga yaqin muolaja xonalari mavjud. Sihatgohning afzallik tomoni yer qaridan madaniy suv sizib chiqadi. Bu turli kasalliklarni davolashda juda qo'l kelmoqda. Davolash bo'limimizda asosan endi bizda sanatoriyamizda o'sha 1620 metrdan chiqadigan yoda bir umli suvimiz mavjud. Bu suv ham endi asosan turli xil yo'nalishdagi kasalliklarga samarasini ko'rsatmoqda. Kelgan davolanuvchilarga o'sha har xil turdagi vannalarimiz bor, ularni beramiz. Bundan tashqari boyatgandek nafas yo'llari kasalliklariga mos ravishda tuzli g'orimiz bor. U ham juda ham bu dam oluvchilarga hozirgi kunda yaxshi samara bermoqda. Yangi yer bugun yangilanishga yuz tutayapti. Hududdagi o'zgarishlar mamlakat hayotining 31 yili davomidagi islohotlarning samarasi. Bu Istiqlol ayyomining nashilasi. Inson qadri ulug'langan zaminning ertasi bugunidan ham porloq bo'lishi uchun yangi yerliklar katta yo'lga chiqqan.